Qara, bu balona qara, beraka, beraka, beraka. Novuni baloni bu, novuni baloni. Mindi balonlarni nerdan topadilar, bilasanmi? Rossiyadan topadilar, Moskva shahridan topadilar. Xo'p, assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Yuklarimiz yetib keldi har doimgi mesisida. Nechadan necha edi Bekzod? 1500. 1542 dan 1660. 1542 dan 1660 gacha nomerlangan, hamma o'zi biladi. Hamma narsa keldi. Qarang. Balon deysizmi, bu batareya deysizmi, пылесос deysizmi, bu diskaga qara. Mana qara, diskaga qara. Mashina disklari. Hammani yuki nomerlanib kelib turibdi. Kelasizlar, manzilimiz har doimgidek To'rtko'l bozor tarafdan keladigan bo'lsak. Shoraxon, bu yonimizda qabriston, bu yonimizda mechit, bu yonda Nur to'yxonasi manzilimiz. Hamma yuklarimiz keldi. Qog'ozlar ichkarida. Edan bor, endi лестница lar ham kelibdi, ступенька lar. Men lekin shu har ko'rganimda hayron qolaman, shu seyfni ham shundan oldirganlar. Qaranglar, shu bir dana класс shuni endi bosib berasizlarda. Bu degan gap, siz shuni kattalakindagi или bundan ham katta, bundan ham og'ir xohlagan narsani oldirishingiz mumkin. Shu seyfni shundan oldirgandan keyin endi boshqa narsani o'zingiz tasavvur qilib ko'ravering. Necha so'mdan edi kilosi? Ish qilib 200 rubldan. Kelishadigan yeri bor. +7 925 157 60 60 ekranda yana nomerlar yozilib turadi. O'zbekiston nomerlari ham hammasi. Hammani yuki keldi. Endi bunda yana avtomat ne? Kir mashin avtomat ha, bu shunday bir narsalar ish qilib bilmayman nima ekanini. Nomerlar bilan bog'lansa hammani yuki kelib turibdi. Endi bu раковина lar deyapti. Hamma narsalar. Televizormi, no, monitormi? O televizor. Стекло deydi. Sinmaydi, короче, без проблем hamma narsa keladi. Katta seyf oldirsanglar ham bo'ladi, televizor oldirsanglar ham bo'ladi. So'rlashaverasizlar. Telefon nomerlar ishlab turibdi. Shondan keldimi? Qo'ying ey. Yo'q ey. Yasayisizda keldi o'zi. Voy, magara axir ey, magara endi. Endi bu kilosi yengildan bu ne? Shundan keyin urib beraverasan. Chiqib beradi. Qarang, xohlasangiz seyf oldiring, xohlasangiz баклажка oldiring. Sog' bo'linglar.